O'zini noldan qurishni boshlagan yigitlarga oson deb o'ylaymiz. Mahrga Gelik, uch xonali uylar so'raymiz. Lekin ularga biz o'ylaganchalik oson emas. Yigiting yo'lidan yo'qotma hayot. Aylama orzusin, umidin barbod. Mayli, mayli davlat bo'lmasin qo'lida. Or nomusin asragin hayot. Mensimas zarvorli taqdir toshlarin. Haloldan ber yegan oshlarin. Ko'rsatma g'amga ko'zda yoshlarin. Yigiting nomin asragin hayot. Yigit qasam ichmas, so'zidir qasam. Parchalar yuragin alam va istam. Nokaslar yo'liga choh qazganda ham shijoat shahdini asragin hayot. Avvalo yigitni qo'llasin Alloh. Tog' kabi ko'ksin, siylamasin oh. Topmasin shaytonlar bag'ridan panoh. G'urur hamda shonin asragin Alloh. Sindirma bemahal qaddin qomatin. Qaro mehnatlarin, ko'rsin rohatin. Xazonga bermasin chin muhabbatin. Pokiza iymonin asragin Alloh. Oh, oh, qanchalar og'ir hasrat toshlarin. Og'irdir yelkasida mas'uliyatlarin. Yuz bursa undan yelkadoshlarin. Yigiting nomin asragin hayot.